kitoblarimni o'qib bo'ldim. Mana endi shaharga borib yana bir ikkita kitoblar olib kelsam zo'r bo'lardi. Albatta. Hop, hozir narsalarimni olganman. Mana bu izmirotlarni ham olishim kerak, har ehtimolga kerak. Bularni ham olaman. Hop, bu mayli kerak bo'lib qoladi. Chanqab qolishim mumkin yo'lga. Barchaga salom sizlar. Mana ismim Xoshim va mana yangi video roligimga xush kelibsizlar. Bolalar bilasizlar, adashmasam 5 kuncha video chiqarmadim. Bolalar mana sog'inib qolgan bo'lsanglar, bolalar mana yana yangi video. Bugun bolalar bilsanglar agar 31-avgust, albatta bolalar bu videoni 31-avgustdan keyin ham ko'rayotganlar bor, bilaman. Sentyabrda, oktyabrda bu video umuman yilning har bir oyida ko'riladi, bilaman. Bolalar sizlarning aktivlar juda ham zo'r qilib berasizlar. Bolalar mana maktabim boshlanadi deb qoldi. Ertadan keyin maktab bilsanglar, seshanba kuni 2-sentyabr kuni maktab. Xo'p, nima ham derdik bolalar? Aytgancha bolalar bizani nima desam bo'ladi? 90% dan ziyod odam obuna bo'lmasdan ko'rar ekan. Iltimos bolalar, obuna bo'lsanglar, umidda bo'lganimizda juda ham ajoyib stream qilaman deb qo'yganman bolalar. O'z streamni ko'rsanglar juda ham ajoyib bo'ladi. Sizlar ham qo'shilib o'ynasanglar bo'ladi. Poja launcherlar dagilar ham qo'shilib o'ynasa bo'ladi. Telefondagilar ham qo'shilib o'ynasa bo'ladi. Kompyuterdagilar ham qo'shilib o'ynasa bo'ladi. Albatta bir 30 ta obunachimni yig'amanda streamda juda ham ajoyib zo'r videolar qilamiz bolalar. Albatta bolalar sizlar ham o'sha streamda bo'lishinglar mumkin. Hop, hamma narsani oldim va aytgancha, okey, hop, notebookimni o'chirib ketaman. Har nima bironta odam kelib, ya'ni bizni kanalimizdan olib ketishi mumkin. Hop, yaxshi bo'ldim. Juda ham ajoyibda. Okey, bo'lmasa bolalar shoshmanglar, 2 sekund mana shu videoga e'tibor qaratinglar. Qaranglar, Telegram kanalimizda 713 ta obunachi bor. Va do'stlar, buni 1000 ta obunachi qilsanglar, mana men yuzimni ko'rsaman deganman. Hammalaringiz yuzimni so'rayapsizlar, yuzingizni ko'rsating va modlaringizni tashlang deb. Tezroq mana Telegram kanalimizdan 1000 ta obunachi qilinglar va shularni hammasiga erishinglar. Va mana ma'lumotlarim ham bor do'stlar. Telegramga qarab bemalol kirib ko'rishinglar mumkin. Telegram kanalimizga o'tinglar va obuna bo'lib qo'yinglar. Nima ham derdik bolalar? Xo'p, mana bularni qilishim kerakmikan? Mana bu polizlarni qilib nima qilaman? Hali shaharga ketishim kerak. Hop, birinchi o'rinda mana buni, hop, nonni mana bu yerga qo'yaman. Izmirotlarim 15 ta, hop, yetadi u 15 ta izmirot. Hop, bitta suv olib birinchi ichib olaman. Merga aytdim, ha? Yo'q, merga aytmadim. Merga hozir birinchi aytishim kerak. Hop, assalomu alaykum, mer, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, kel Hoshim. Mer, men shaharga ketayotgandim. Bugun ko'p ishlar bor edi Hoshim, nimaga ketyapsan? Bolalar, bu mer nimaga yaxshi bo'lib qoldi dedilar, bo'lsa sal admindan gap eshitdi. Nima desam bo'ladi? Men hozir bir ikkita kitoblar olib kelay. Kitoblarimni o'qib bo'lgandim, hozir yana bir ikkita kitoblar o'qish uchun olib kelmoqchi edim, sotib olib. Mayli, kitob desang mayli. Mana oylik inam chiqib qolgan, o'shandan olishim mumkin. Mani pulimdan ham ol, kitoblar bo'lsa, kitob o'qisang ajoyib. Yo'q, endi nima qilaman, sizdan pulingizni olib. Hop, mayli, oyligim mana shu yerda edi. Ajoyib, juda ham ko'proq pullar bo'libdi. Mayli, bo'lmasa mer nima edi, shahardan kelib hammasini to'g'rilab qo'yaman, hopmi? Mayli, yana bir ikkita ishlarim bor edi, o'shani ham qilarsan. Hop, mayli. Okey, bo'lmasa, hop, bitta suvchani tushib olaman. Bo'ldi, bir chanqadimda bolalar. Unda bo'lmasa bolalar, men shaharga qarab ketdim. Qishloqqa kelganimda yana videoni yoqaman. Undan mayli. Hop, birinchi o'rinda taksiga telefon qilishim kerak. Okey, taksi nomeri nechi edi? Ha, bo'ldi. 99lik. Hoppa. Hoshim bilan o'ynashibdi. Ana endi Hoshimni aldayman, ya'ni hazil qilaman. Juda ham ajoyib bo'ladi. Hop, u kelishiga ham 2 soat qoldi. Bir tayyorlanishim kerak mana shu yerda. O'zimni o'likka solib yotaman. Qo'rqib ketsa kerak. Rahmat taksiga. Qani taksiga 5 yulduzcha qo'yib qo'yamiz. Okey, bo'ldi. Bolalar, mana taksi zakaz qildim va mana keldim qishloqqa. Adashmasam soat 5 soat shaharda bo'libman. O'zimni jonajon qishlog'im baribir ham ajoyib. 5 soatda sog'inib qoldim men sani qishlog'imni. Nimaga 5 ta kitob olding deydiganlar bo'lsa, ikkitasini merga beraman. Mer ham kitoblarga qiziqadiganga o'xshaydi. Qani hozir merga ham kitob beraylikcha. Assalomu alaykum, mer. Va alaykum assalom, ketdingmi shahardan Hoshim? Ishlar bor bilasan, a? Albatta ishlar bor. Hozir men sizga ikkita kitob olib keldim. Kitob o'qimayman-da.
shu kitob o'qimasligingizni bilib, kitob o'qishingizga majbur qiladigan anavi, o'zizni tema, o'zingiz qiziqadigan anavi, tezda boyib ketish sirlari. Voy, ajoyib qo'shib bo'ldi, shularni o'qiyman. Katta rahmat senga. Pulini ol. Yo'q, pul kerak emas menga. Voy, cho'ra boshdan qilib ketdim. Mayli, mer sog' bo'ling, ajoyib kitob o'qishingizni maslahat beraman. Okey. Mayli. Bolalar iltimos obuna bo'lib qo'yinglar va videoga like va podpiska bosib qo'yinglar. Iltimos sizlardan, chunki sababi men sentyabrda oxirigacha 10 mingta bo'lishim kerak. Desam mana bu yerga qon turibdi. Nima, qayerdan bu qon keldi? Ana endi kim men bilan yana hazillashyapti? Ha? Bola o'zi yozda oxirigacha 10 mingta bo'layotgandim, 10 mingta bo'lmadi, ham mayli hech qisi yo'q. Kim men bilan hazillashyapti? Kim bor? Eshikni qulflab ketgandim. Kim? Qo'y, choq. Kim? Kalloq. Shloqa nima bo'ldi? Shloqa. Senga nima qildi? Kim seni bu ahvolga soldi? Voy, bu qonni. Kim qilgan bo'lishi mumkin? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Tezroq politsiyaga telefon qilmasam bo'lmaydi. Shloqa, yaxshimisan? Shloqa gapir. Voy. Yo'q edi. Hozir politsiyaning nomerini nechida politsiya? Adminga telefon qilsam ekan. To'xta, Hoshim, shoshilma. Bo'ldi, hozir politsiyaga telefon qilaman. Politsiya. Alo, politsiya. Tezroq 13 qishloqqa kelinglar. Mana bu yerda qotillik sodir bo'lgan. Men shaharda bo'lgan paytim kimdir meni qo'shnim qishloqni anavi qilibdi, kimdir o'sha yoqqa olib ketibdi. Iltimos tezroq kelinglar. Xo'p, mayli. Bo'ldi, tezroq kelinglar. Bo'ldi, politsiya keladi hozir. Endi hozir hamma narsaga amin bo'lamiz. Bolamni qaranglar, buni ahvolni. Voy. Qishloq o'zingni bos, bardam bu. Hozir politsiya keladi. Hozir nima bo'lganini ko'rsamiz. Xo'p, tez yordamga ham telefon qilishim kerak. Xo'p, tez yordam ham kelsa kerak politsiya bilan birga. Mayli, bolalar. O'zimni bosishim kerak. Bir suvga chiqmasam bu. 5 soat bo'lmaganimda shuncha narsa. Voy, hozir politsiya kelsinchi bir gap bo'lar. Bolalar, mana politsiya ham keldi. Hamma yerni yopib tashladi va mana ko'pchilik mendan gumon qilyapti. Sen buni qilgansan va hozir bizni chaqirding deyapti mana politsiya. Voy, buni qaranglar ahvolni. Qonlarni mana bu yergacha sachralib ketdi. Bilmayman nima bunaqa sachralib ketdi. Qonlar mana shu yergacha olib kelishdi. Buni qaranglar, hamma yerni yopib tashlagan. Qurilishda ishladigan mana bunaqa narsalarni ham qo'yib qo'yishgan, bilmayman nima uchun. Mana bu yo'lni ham yopib qo'yishgan. Odam o'tsa ham bu yerdan mashina o'tmaydi. Mana bu nima uchun bilmayman. Hop. Mayli, nima ham derdi. Men o'tib ketadi. Bu uy meniki. Men shu postidaman. Politsiya bilan gaplashib olishim kerak. Hop. Politsiya, assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Hop, Hosham. Короче, siz nima desam bo'ladi? Sizni gumon qilmoqda biza. Sababi bu yerda sizning uyingiz va siz bizni nima desam bo'ladi? Guvoh sifatida bizni chaqirdingiz, to'g'rimi? Men shahardan kelgan paytda mana shunday bo'lib qoldi. Bilmadim. Lekin ko'pincha 90% siz deb o'ylayapman. Sababi hozir uyingizda qulflangan bo'lsa, qanday qilib ochilib, bu qishloq mana bunday ahvolda yotishi mumkin. Lekin ketchupni ham hidi kelyapti. Balkim ketchup, balkim prank ham bo'lishi mumkin. Balkim. Men bu qonlarni ekspertizaga olib bordingizmi? Topshirib keldim. Hozir menga qo'ng'iroq qilib aytishadi. Okey, mayli, lekin men bitta gap aytaman. Men umuman buni hech nima qilganim yo'q. Prankni ham uyushtirganim yo'q. Agarda bu prank bo'lsa. Bilmadim, Hoshim. Sizning ismingiz sal g'alati, lekin nimasi g'alati? Mening ismim просто так Hoshim. Barcha salom sizlar. Ko'p gapirmang. Xo'p, mayli. Men ketsam bo'ladimi? Yo'q, siz meni shu yerga o'tishingiz kerak. Qochib ketishingiz mumkin. Men nimaga qochaman, tushunmadim. Axir men qilmadim deyapman. Ko'p gapirmang. Hozir menga ekspertizadan xabar keladi. Xo'p, mayli. Bo'lmasa men tashqariga o'tirsam bo'ladimi? Albatta, qochishga urinsangiz, odamlarimiz sizni ushlab qamaydi. Xo'p, mayli, qochmayman. Bolalar, buni qaranglar ahvolni. Ahvol juda ham chigal. Bilmadim, lekin bu qanday bo'lganini bilmadim-ku. Agarda men kamera o'rnatgan bo'lganimda, hammasini to'xtaylar. Kamera. Axir men kamera o'rnatgandim yaqinda. Bolalar, sizlar hozir videoni boshida ko'rmagan bo'lishingiz mumkin, lekin kamerani ishqilib ishlatgan bo'lsin. Xo'p, hozir. Aytgancha meni kameram bor edi. Janob, shuni ertaroq aytganingizda bunaqa chegalishlar bo'lmasdi. Esimda ham yo'qda. Mana sirli kameram bor. Qayerda? Qani tezroq ko'rsating. Xo'p, mayli, mana bu yerda sirli kameram turadi, mana. Obunachilar, sizlar payqamagan bo'lsangiz shunday like va podpiska bosib qo'yishingiz, sizlardan chiqmasin. Xo'p.
Bo'lmasa hozir men hozir kompyuterimdan ko'rsataman, notebookimdan, okey? Janob. Mayli, mayli, давай tezroq ko'rsating. Xo'p, mayli, siz faqat qarab o'tirsangiz bo'ldi. Bilmadim. Okey, mayli. Qarang. Hop, yaxshi, mana videoni ko'rishingiz mumkin. Hozir kim qilganini ko'ramiz. Uzoq. Qishloqqa kiryapti. Nimaga uyimga kiribdi ekan? Bolalar, ana qilyapti. Nima edi? Ketchup bilan surtib tashlabdi. Значит, bu ketchupmi? Mana bitta yeb ko'raylik. Ketchup. Politsiya, janob politsiya, bu ketchup. Bilardim. Bu prank, sizlar prank qilgansizlar. Hech qanaqa ko'ryapsizmi? O'zi qilyapti-yu, men shaharda edim. Hop, qishloqqa. Hazilim o'xshamadi, bunchalik jiddiy bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Sen bunaqa hazil qilmaykin, tushundim, sal qol qamalib ketardim. Ana endi bu qishloqni hozir biz mahkamaga borib, shtraf jarima to'lattiramiz bizni xalay qilgani uchun. Aha, mayli bo'lmasa. Iltimos, qo'shib bunday qilmanglar. Sen nimaga meni qo'rqitasan unaqa? Sal qolaman tuhmat bo'lib, ana o'ldirib yuborishaydi mana, qamab yuborishaydi. Mayli bo'lmasa, hozir men buni qayerga qo'yay? Tashqariga qo'yib qo'ying, o'zimiz olib ketamiz. Xo'p, mayli. Birinchi o'rinda seni tashqariga qo'yishimdan oldin meni uyimni tozalab berishing kerak. Iltimos, unaqa qilma. O'zing boshlading, o'zingdan bo'ldi. Mayli, nima ham derdik? Sen shunday narsaga loyiq ekansan, sen meni qo'rqitding lekin. Mana bolalar ko'rishinglar mumkin. Mana bu yerda qotilliklar bo'ldi deganday gaplar chiqdi. Ana endi hozir mana xo'p, mana xabarlar ham yangiliklardan ham chiqyapti. Mana Hoshim degan bola qishloqning umriga zomin bo'ldimi degan gaplar chiqdi. Ana endi buni barchasi tuhmat edi deb chiqarsa juda ham ajoyib bo'lardi. Sal qoldi meni YouTube kanalim ham ban bo'lib ketardi. Sababi chunki meni qotilligim sabab meni YouTube kanalimni ham olib qo'yishlari mumkin edi. Xo'p, bolalar, tezroq umidda bo'lsa aytgancha o'sha gap biz ham stream qilamiz va 30 obunachimizda o'sha mana bu turga kirgizamiz. Bu turga emas, men juda ham ajoyib zo'r karta topib qo'yganman. O'sha kartaga kiritamiz va o'sha kartada biz nimalar qilamiz aytaymi? O'sha kartada biz ajoyib sirli, nima bo'ladi? Bellashuv qilib o'tamiz. Bellashuvga sovg'a ham tayyorlashga harakat qilaman. Sovg'a ham qilish kerak, to'g'rimi? Bola yutganga. Balkim yutganga tekin reklama bo'lishi mumkin, yoki yutganga premium bo'lishi mumkin, yoki yutganga Minecraft aksessuar bironta bo'lishi mumkin. Bolalar, spoilerda aytib qo'ydim. Aytgancha bolalar yana ideya chopishni bas qilinglar. To'g'ri, men ham chopaman, lekin men previewni chopaman bolalar. Bilsanglar, kompotni videolarini ko'rsanglar, kompotni videolarda ideyalar boshqacha. Menikida ideya boshqacha, faqat previewni o'zim qila olmaganligim sabab, dizaynerim bo'lmaganligi sabab shunday qilishga majburman. Yana meni chopar deb qiynab bormanglar. Mayli bolalar, bugun sizlar bilan men yana Hoshim bo'ldim. Aytgancha bolalar, mana bu yerda chiqib turgan video bu. Mana shu yerda, mana eshikimning yonida. Mana shu videoni ko'rishinglarni maslahat beraman, chunki u video juda ham ajoyib. Ajoyib bo'lmaganda video shunaqa video chiqarmadi. Shu videoni ko'rishinglarni juda ham maslahat beraman. Mayli bolalar, bugun sizlar bilan men yana Hoshim bo'ldim. Aytgancha bolalar, tezroq 10 mingta obunachi bo'lsa o'sha stream qilamiz. Bizning Telegram kanalimizga